Onkologik kasalliklarni davolashda eng muhim jihat uni erta bosqichda aniqlash. Tasavvur qiling, ilgari faqatgina bemorlar o'zi shikoyat qilib kelsagina davolanishi mumkin edi. Borib sog'lom insonlar orasidan onkologik kasallikka moyillarni izlab topish mushkul masala edi. Endi barchasi o'zgardi. Islohotlar natijasida e'tibor qiling, birinchi bosqichda kasalliklarni aniqlash 2017-yilga solishtirganda 5 baravarga o'sgan. 4-chi bosqich, ya'ni eng yuqori pog'onadagi kasalliklar soni esa 7 barobarga kamaygan. Yaxshi natija. Mana hozir aholiga ko'rsatilayotgan onkologik xizmat sifati oxirgi 5 yilda keskin o'sdi. Bemorlarimizni dori vositalari bilan ta'minlash 100%ga yetdi. Bizde mana onkologik bemorlarni aynan davolaydigan 21 turdagi kimyo preparatlar mavjud. Men 40 yil ishlagan bo'lsam, hech qachon bizda 21 turdagi kimyo preparat mavjud bo'lmagan. Hozirgi kunda 21 turdagi kimyo preparatlarda 25-yilgacha zaxirasi mavjud. 2016-yilda dori vositasiga ajratilgan mablag' 1,5 milliardni tashkil etgan. Shu bugunga kelib 6 oyning ichida 6 milliard so'mlik markazlashgan holda dori vositasi olindi, 2 milliard so'mlik byudjet mablag'lari hisobidan dori vositasi olindi. Dori vosita bilan ta'minot 2016-yilga nisbatan 7-8 barobarga oshdi. Onkologik kasalliklar hech qanday belgi va alomatlarsiz vujudga keladi. Qachonki sezish darajasiga yetganida esa kasallik og'ir darajaga o'tgan bo'ladi. Davosi og'irlashadi. Shu sabab ham shifokorlar uni qancha erta aniqlasa, shuncha tez davolash, tak tomir bilan olib tashlash mumkinligini aytmoqda. Ilgari bu kasallikni barvaqt aniqlovchi dastgohlar yetishmas edi. Hozir esa ko'chma mammolog apparati viloyatning har bir hududigacha kirib boryapti. Hozirgacha 3000tadan ortiq 45dan 65 yoshgacha bo'lgan ayollarning o'rtasida mammografik skrining o'tkazdikda shularni 12 nafarida shu sut bezi rak kasalligi 1-2 bosqichda aniqlandi. 100tadan ortiq ayolda rak oldi kasalligi aniqlandi. Bu degani shu kasallikni oldini oldik. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Andijon filialida 10 bo'lim mavjud. Bir vaqtning o'zida 185 nafar bemorga xizmat ko'rsatish imkoni bor. E'tiborlisi, har bir bo'lim so'nggi rusumdagi dastgohlar bilan jihozlangan. Islom taraqqiyot banki krediti hisobiga 37 turdagi 3 million dollarlik tibbiy uskunalar kelyapti-da, eng yuqori texnologik. Shuning ichida braxioterapiya apparati ham kelyapti. Demak, shu yilda yakuni bo'yicha shu usulda ham biz amaliyotga tatbiq etsak, bizdagi yetishmaydigan bir davolash usuli qolmaydiki, bemorlarimiz majbur bo'lib Toshkentga yo chet ellarga borishiga. Yana bir istiqbolli rejamiz shundan iborat bo'lyaptiki, biz immunoterapiyani yo'lga qo'ymoqchimiz. Bizda hozir immunogistoximiya degan tahlillarimiz hammasi bo'lyapti. Bu ham bir nima deydi, katta bizning yutug'imiz. Viloyatda yaratilgan sharoitlar respublikadan kam emas. Shu sabab endi bemorlar shifo izlab poytaxtga yo'l olmay qo'ygan. O'zim tekshirib turardim. Keyin sal qattiq foyda bo'lganini bilib qoldim. Keyin tezlik bilan bu yerga keldim. Lekin juda qo'rqib keldim. Bular menga juda chiroyli ko'rsatmalar berishdi. Qo'rquvlarimni yo'qotishdi. Hatto shunday operatsiyaga kirib ketdimki, hech ham qo'rquv bo'lmadi, alhamdulillah. Mana kecha jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Bugun palataga chiqdim. Juda zo'rman. Bugun tibbiyotimiz qo'l uzun. Hamma joyga cho'sib yetyapti bolam. Bunaqa bo'lishini, bundan 5-10 yil davr hech o'ylanmagan edim. Chorasi yo'q edi, davosi yo'q edi. Xursandchiligim shundan bolam, ko'z yoshlarim. O'zimni anaqa sog'-salomat bo'lib qolganimdan. Mana endi ertaga indinga yana oilam hamaqasiga qaytaman. Bir umr mana shularga men ta'zimdaman. Ha, bugun aholi tibbiyotdan rozi. Uni xalqqa yaqinlashgani ham shu bo'lsa kerak. Bunday o'zgarishlar faqat onkologiya yo'nalishidagina emas, balki barcha tarmoqlarni qamrab olmoqda.